sizlarni juda ham qiziq ayol bilan tanishtiraman. Keling, hayot haqida gaplashaylik. Ertalab soat 8 dan boshlaganman, kechasi 12 gacha ishlaganman. Dadangiz bilan atnashaningiz qanaqa bo'lgan? Otangiz bilan. Dadam rahmatli ham, shu qizing telefon qilib qolsa agar qilib qolmasin-da, shu tirikmikan ish qilib degan narsa bo'lardi. Mana shu perlomni moment deydi-ku, turmushga chiqqansiz. Ha, turmush o'rtog'im dunyodan ketganlar, o'zlarining joylariga qasd qilib qo'ygan. Farzandni ersiz ham boqsa bo'ladi. U boshsa bo'lib ishlay boshlaganman sport klubda. Pachaladirsan, ana shvabrani olib, hamma bo'yagi boylarga havas qilib yurgansan, o'zingni deysan o'sha sport zaliga san shug'ullanyapsan. Yana trener olib. Значит, 150 ming, 200 ming ham topish bu realnadi. 150 ming, 200 ming u permanent markazda kosmetologiyada prosta olsan. Beauty sferasiga вообще qanday kirib kelib qolgansiz? Qanday ishni boshlagansiz? Qizing zo'r iplab ketadi. Ishonaman, men qizingni deb aytib ketgan ekanlar-da ayimga. Men ko'rsatib bera olaman qanchadir miqdorini, lekin eng pik darajasi hozirgi vaqtda, xudoga shukr, yaqin 10 yillik ichida hali O'zbekistonga bu bilimlar bormaydi. Yillab shu ishda shug'ullangan masterlarga ishonmasdan menga ishonar, katta gapira olaman-da. Chunki haqiqatan ham ishimni ideal darajada qilaman. Yillar davomida ishlab yurgan masterlarda meni qizlarimni, meni shogirdlarimni ishi 100% zo'r. Kelib o'qish kerak, tamam, hammasi bor. Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Do'stlar, Sankt-Peterburg shahrida sizlarga aloqaga chiqyapmiz. Bugun sizlarni juda ham qiziq ayol bilan tanishtiraman. Men brand kursimizda o'qib, o'zini topgan business woman Laziza bilan tanishtiraman. Laziza Sankt-Peterburg shahridagi o'zbek ayollariga foydasi tegadigan ish bilan shug'ullanyapti. Qanaqa ish deysizmi? Ketdik, hozir o'zidan so'raymiz. Demak, aytilgan adresga yetib keldik. Go'zal, go'zal deydi-ku. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ba'zi savollaringiz, kayfiyatlar bo'lyaptimi? Sizni yaqinroq tanishga, sizni auditoriya bilan tanishtirishga keldim. Birinchi o'zingizni tanishtiring. Kimsiz, qayerdansiz, nima ish qilasiz? Mening ismim Laziza, Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahardanman. Aha. Sankt-Peterburgda 1,5 yildan beri faoliyatim yuritaman. Nima sfera bo'yicha? Beauty sferada ekspertman. Beauty sfera nima sfera o'shuni tushuntirib bering. Beauty sfera ayollarimizga go'zallik bag'ishlash, kosmetologiya, permanentni makiyaj, kiprik tirish, shunaqa. Aha, yaxshi. Hozir biz qayerdamiz? Hozir biz Sankt-Peterburgda sentrda, studiyada biz sherga shogirdlarga o'rgataman. Shogirdlarga. Hozirgi kunda nechta shogirdingiz bor? 100 dan ortiq shogirdlarim bor. Sankt-Peterburgda 100 da. Yo'q, ham Sankt-Peterburg, ham O'zbekistonda har xil viloyatlardan. Har xil viloyatlardan. Yaxshi. Nasib xudo xohlasa, noyabr oyida Moskvada ham obuchenie boshlaysiz. Maladiz, zo'r. Gap yo'q. Do'stlar, sizlar esa ushbu videorolikka bitta like qo'yib, kommentariy yozinglar. Shunaqangi kuchli biznes womanlar yanada ko'paysin. Chunki biznikilar qiyin, bu yerda har xil, nima desam, qora ishda ishlagandan ko'ra mana shu zo'r ishlar qilib yurgani yaxshi-da. Maqsadim shu, musofirchilikda ayollarimiz qiynalib, 12 soatlab umuman vaqtnoysiz ishlagandan ko'ra, uborka pasudada, undan ko'ra beauty sferada bir kasb egasi bo'lsalar, inshaalloh xudo xohlasa, baribir ham yurtimizga qaytamiz-ku. Yurtimizga qaytganimizda ana shu kasbda bemalol mazza qilib ishlashlari va yaxshigina daromadga chiqishlari mumkin. Zo'r. Ko'rsating. Studiyani, bu qanaqa joy? Qanaqa, qayerda o'rgatasizlar, nima bo'ladi? O'quvchilarimiz mana shaqda juda ham bo'li maksimal komfortni qilib qo'ygan biz. Bag'da eskiz beriladi, asnovnoy qosh shaqda ishlanadi. Mana bu tarafda bizada kushetkalar bor. Aha. Bir kushetka. Ha. Aha. Bu kushetkalardan tashqari yana kushetkalar zakaz qilganman. Xudo xohlasa 5 kunda keladi. Bemalol amaliy modellarda ishlaydilar. Bu yerda aslan nima ish qilinadi? Kosmetologiya. Kosmetologiya. Bu kushetkalar. Injeksionni kosmetologiya faqat ukollar bilan. Zo'r. Keyinchi? Keyin bog'da yana bitta xonamiz bor. Bog'da fotozona. Asosiy klientlarimiz qoshdan chiqqandan keyin fotosessiya qilib, polnosti makiyajlar bilan birgalikda bog'da rasm tushiramiz. Yaxshi. Instagram uchun bo'li ekspertni videolar chiqaramiz. Aha. Bu xona ham kiprik ekish, aha, qosh chizish yana shu yerda bo'ladi. Shu yerda bo'ladi. Yaxshi, yaxshi. Zo'r. Demak, o'quvchilar hammasi shu yerda yig'iladi. Shu yerda yig'iladi. Hammasini shu yerda birma-bir o'rgatasiz. Albatta. O'zingiz
O'zim o'rgataman. Hech kim emas, o'zingiz o'rgatasiz. Yo'q, faqatgina trener manman. O'zim professional darajada chiqaraman. Maksimal tez fursatda professional master bo'lib chiqadilar. Zo'r, gap yo'q. Necha yildan beri shu kasb bilan shug'ullanasiz? Bu kasb bilan 8 yildan beri shug'ullanaman. 8 yildan beri. Ha. Odamlarni ham o'rgatishchi? Odamlarni o'rgatishni 4 yildan beri boshlaganman. 4 yildan beri. Qachonki ekspert bo'ldim, keyin o'rgatishni boshladim. Aha. Mani shogirdlarim esa 1 yildan keyin o'sha shogirdchi qoshni boshlayaptilar. Yaxshi. Shogirdlar ustozdan o'tmasa? Albatta. Ilojisi yo'q. Hisob yo'q, hisob emas-da. Lazza. Mana hozir siz ustozsiz. 100 dan ortiq shogirdlar chiqardim, deyapsiz. Siz o'zingiz ham qayerdadir o'qiysizmi? O'z ustingizda o'zingizni obucheniyangizga pul sarflaysizmi? Albatta. Shu haqida bir to'xtalib bering. 8 yildan beri shu faoliyatda bo'lsam, doimiy ravishda povishenyalarga borib turaman. To'g'risini aytsam, eng oxirgi 1,5 yilda Sankt-Peterburgga kelgandan keyin qancha sarflaganimni aytaman, chunki hamma yurak yorilib ketadi. 1,5 yil ichida 630 mingdan ziyod o'zimni o'qishimga pul sarflaganman. O'zingizga? O'zimga. O'zingiz o'rganishingizga yana. O'rganishimga. Nima uchun uni? Chunki bizdan sfera shunaqa sferaki, yangiliklar kirib kelaveradi, borgan sari tabiiylikka qarab ketyapmiz masalan. Ana shularni o'rganish uchun faqat va faqat miravoy uchitellardan dars olaman. Zo'r. Unaqa to'g'ri kelganlardan emas. Molodes. Meni ham o'quvchilarim xohlaymanki, professional darajada har bitta talabga javob berishini. Hech qachon zamondan orqaga qolmasligini. Chunki siz abuchat qilganingizdan keyin siz eskicha usulda o'rgataversangiz, u qizig'i yo'qda. Bu beauty sfera juda ham shakllangan kasb. O'sha uchun yaxshi zamon o'zgargan sari bu sfera ham o'zgarib boraveradi. Juda ham tez, yaxshi. Tez, progressi tezda. Shunaqa. Shuna, hozir aytdingiz-ku, tabiiylikka qarab ketyapmiz deb. Bu nima degani? Oldinlari juda ham qo'pol va neprofessional ishlanaydida. Hozir mana masalan oddiy permanentni makiyajga kelayotgan bo'lsak, hammani qoshida yam-yashil qoshda. Men juda ham razdrajat qilaman. Ko'chaga ko'rgan odam shunday studiyamga olib borib, udalitsga qoshini to'g'rilab bergim keladi. Chunki men juda ham ko'pchilikda mana shunaqangi ishlarini to'g'riladim i ayollarimizdagi voyaki emotsiyani ko'rib juda ham mazza qilamanda. Har kuni menga SMS keladi, tinimsiz, "Shuta sizga kattakon rahmat, men vobshe boshqacha ko'rinayapman" deydilar-da. Bu narsa juda ham mazza. O'sha uchun ham tinimsiz yangiliklarni o'rganaman. Gap yo'q. Qancha o'ziga investitsiya kiritsa, o'shanchalik daromadi ortib boraveradi. Hech qachon kamaymaydi. Bizda juda ham ko'pchilikda qo'rquv bor-da. Bitta sferda bo'ldi, ishladingmi? Bo'ldi, 10 yillab ishlaymiz. Yo'q. Nima uchun biz qaysidir ishga borsak, masalan, kimgadir naymga ishlasak, nima uchun unga yo'qish uchun hamma narsa qilamiz, prim nomer 1 bo'lgimiz keladi, lekin erda finansiy patolog bor-ku, o'sish yo'q, lekin beauty sferada bor-ku, nima uchun o'zimizga investitsiya kiritmaymiz? Shuni anglagan kunimdan beri men doimiy ravishda o'qib kelaman i umrimni oxirigacha o'qiyman inshaalloh. Omaychi bo'lib qolsam ham. Lazza, beauty sferasida savollar juda ham ko'p. Qanday qilib bunda biznes qilish, masalan, obucheniya hozir siz qanaqa ta'lim berasiz? Savollarim juda ham ko'p. Uning uchun bir udobni o'tirib olsak-da, keyin bemalol boshlasak savollarimni. Har doim menga qiziq bo'lganda, masalan, musofirchilikda kelib, masalan, ishlab, pul topib, uyga yuborib, yana uning orqasidan biznes qilish bu zo'rda. Shuning uchun siz bilan endi uzoq suhbat qilishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, sizlar ham vaqtingizni ayamaysizlar, ko'rasizlar. Beauty sferasiga vobshe qanday kirib kelib qolgansiz? Qanday ishni boshlagansiz? Beauty sferasiga farzandim, shunaqa holat bo'lgan, ikkinchi farzandim. Kash olib bera olmay qolganman. Har doim ayamlardan pul so'rash noqulay bo'lgan. Turmush o'rtog'im bu vaqtda ishlamaganlar. O'sha uchun qarayapman, o'zi 3 oylik balaga mol sutini bera olmaysiz-da, og'irlik qiladi. Iskustvenniy kashaga yaxshigina pul kerak. Keyin shuna qaraganman, samoy vastrebunniy ish bizan Kattaqo'rg'onga endi kirib kelgandi, tirnoq. Yangi yo'nalish nima qilsam bo'ladi? Tirnoq. O'rganganman, lekin juda ham qattiq qo'rquv bo'lgan, shu agar qila olmasamchi, chunki men o'zim tirnog'imni pelka qila olmayman, o'zimniki odamlarga qanday qilaman degan qo'rquvlar bo'lgan, lekin shunchalik darajada boyki hayot joningizga tiyib kelganda, majburlikda. Bala, ha, bala uchun hamma narsa qilayekansiz-da, o'zingiz uchunchida ekansiz, bala uchun hamma narsa qilayekansiz haqiqatdan ham i boshlaganman.
10 kun ichida o'rganib chiqqanman shunchalik darajada. Birinchi ustozim o'zim yamilon bo'lganlar. Juda ham katta rahmat aytaman yamilonga, chunki mana shunday besplatno o'qitganlar. Yangamillo dedingizmi? Ha. O'zingiz yangangiz? Ammamni kelinlari. Ha, ammangiz kelinlari. Birinchi ustozim. Juda ham minnatdorman shu kishidan. Men hayotim o'zgarishiga bilasizmi, shu ustozim katta yordam berganlarda. Shunaqa qilib, keyin ishga chiqqanman. O'sha vaqtda juda ham katta qarshilik bo'lgan. O'rganib chiqqandan keyin sen salonga chiqayotgan bo'lsang, sen oilam polnichi unut degan gaplar bo'lgan. Lekin men qayta olmasdim. Chunki men farzandimni mol suti bilan katta qila olmasdim. Shunaqa qilib, keyin ishga chiqdim. Qarasam, uje bitta soha kamlik qiladi. Siz mana o'tirasiz. Klient paka yig'guncha bag'da oilada sabr yo'qda, ha, mana sen topmayapsan-ku, bo'lmayapti-ku. Sen masalan o'rganib chiqding, chiqding, lekin bir sum pul yo'q-ku. Men bunaqa gaplarni xohlamaganman-da, qarasam, kipriga, boshqa narsaga qoshga uje anavi bor, talab bor. Keyin ularni o'rganib chiqqanman. Qaysi kasbni o'rgangan bo'lsam, qaysi yo'nalishni qo'shgan bo'lsam, juda ham professional darajada o'rganish harakat qilganman. Chunki insonlar menga berayotgan pulini, men shu oqlab o'zimni ularga xizmat ko'rsatish uchun. Ular mendan xursand bo'lsin-da, masalan, siz qanaqadir bir protsedura qildingiz i 2 kundan keyin qaytib keldingiz, mana shunaqa bo'lmasin. Realni hozirda shunaqa ekspertman, hamma yo'nalishim bo'yicha. Shunaqa qilib keyin nomer 1 bo'lganman, Kattaqo'rg'on bo'yicha. Keyin yaxshi nima bo'lgandan keyin oilamizda bo'lgan. Oilada ajrashish o'zi yetib kelgan. Nima uchun? Sababi kelishmagan biza, mana ishim ana bo'lmagan, ma'qul bo'lmagan, savodlari ma'qul bo'lmagan, doimiy ravishda urushish, mojaro, mana Instagramga chiqishim nima bo'lmagan, ma'qul bo'lmagan. Qo'llash bo'lmadi-da. Er tomonidan qo'llash bo'lmadi, lekin baribirga men dalish ketyordim, chunki mana uje 3ta farzandim bor edi. 3ta farzandingiz? 3ta farzand bilan ajrashdingizmi? 3ta farzand bilan. Birinchi turmushimdan bitta qizim, ikkinchi turmushimdan. Kim bilan turmushga chiqqansiz? Shunaqa. Aha, hozir? Yo'q, hozir razvedyonman. Birinchi turmushingizdan nima uchun ajrashgansiz? Birinchi turmushim dunyodan o'tib qolganlar. Bitta farzandim bo'lgan. Shunaqa dunyodan o'tib qolganlar. Undan keyin 1 yildan keyin ikkinchi turmushga berganlar dedim. İkinci turmuşta 2 farzandni dunyoga keltirdim. Keyin shu. Qarangda, siz chiqib ishlayapsiz, uyga pul olib kelyapsiz. Ajrashdi sababi? Men shu narsani tushunmaganman-da. Qo'ymaganlar. Qanday bo'ladi ki shunaqa inson? Klientlarni haqoratlab, mana shunaqa narsalarda. Bu masalan klient bilan ishlaganingizdan keyin uni vaqtiga ana qilasiz. Kuni bo'yi bizaniki masalan chiqdingiz 2 200 ming ishladingiz, yana qaytdingiz emas-ku, masalan, ishlasangiz, ishlamasangiz. Biza qancha klient qilsak, klient bilan yaxshi munosabatda bo'lsak, klient kimdir davlatda ishlaydi, a kimdir bo'lsa, masalan, bozordan chiqib keladi, например, ularni vaqtiga nima qilish kerak bo'lgan. Lekin men turmush o'rtog'im qo'ymaganlar. E o'zlari ham masalan, meni polnisya biz besh qilmaganlar. Farzandlar katta bo'lyapti, ularning kelajagini o'ylash kerak. Bizani hayotimiz bo'ldi. Da masalan, nima bo'lsa bo'ldi, ajrashdi-di, lekin farzandlarimizga yaxshi kelajak bilan kelajakka yaxshi inson qilib tarbiyalashimiz kerak-ku. Bizani xatolarimiz, bizani hayotimiz tufayli ular nochorlikda o'smas kerak-ku. Yaxshi hayotni har doim xohlaganman. Eng avvalo o'z harakat qilayotganim o'zim birinchi o'rinda. Yaxshi hayot, ayamga chiroyli, mana shu qizingiz mana baxtli bo'ldi. Juda ham ko'p qiyinchilik bo'lganda, o'sha mana shu ko'p o'ylaganlar telefonda shuni turar ekan. Dadam rahmatliyim, shu qizing telefon qilib qolsa, agar qilib qolmasin-da, shu tirikmikan ish qilib degan narsa bo'layotgandi, chunki men o'zimni ishimga dabovatsa qilib ketaverganman, ko'ryapman, pul topyapman, farzandlarimni yaxshi-yaxshi joylarga, masalan, detsadlarga qo'yapman, kiyintiryapman. O'zimga olmasam ham shu harakat qilganman, farzandlarim chiroyli kiyinsin. Borayotgan detsadiga, masalan, xususiy detsadga qo'yasiz, aqda o'shanga soatvetis qilish kerak kiyinishi. Unga aytmish kerak. Sen nima kiyib kelding degan narsa. Ko'ryapman-ku, menda o'xshayapti, zo'r bo'lyapti. Insonlar bilan atnashing ham yaxshi, men insonlarni allamayman. Bizani sohamizda eng birinchi o'rinda allamaslik. O'sha insonni agar ishonchini nima qilsangiz, baribir ham siz bilan doimiy ravishda bo'ladi-da. O'sha uchun dadam rahmatli shunaqa telefonini qarab o'tira ekan-da, shu qizing tirikmikan ish qilib, qanaqadir mojaro bo'lib qolmadimikan. O'sha uchun mana shu narsalardan charchaganman-da i ayamga, dadamga, dadam rahmatli ko'rsata olmadim-da mana shu kunlarni
kiyganman men. Rossiyaga kiygan vaqtimda bir marta dadamga mashina olib beraman deb kiyganman-da, lekin u boshqa salaqa qilgan uchun olib olmaganman. O'zimga ishonch bo'lmagan o'sha vaqtda. Lekin mana shu beauty sferada men qila olishimga ishonaman. Ayamni shunaqa chiroyli uylarga yashatishga, ishlatmasligiga, farzandlarim mazza qilib o'sha uylarda o'ynab yurishiga inshaalloh ozgina qoldi. Juda katta harakat qildim. Dadangiz bilan qatnashingiz qanaqa bo'lgan? Otangiz bilan? Yoshlikdan dadam shunaqa insonlar, o'zi riskovni inson, men shu nimalarni kashtvalarini olganman. Endi tushunib yetdim, boshida juda ham ota-onamdan norozichiliklar bo'lgan, mana hammamiz shunaqa bo'ladi-ku, voy dadam nima unaqa qilgan, ayam nima unaqa qilgan, men xafaman, mana bunaqa narsalar. Lekin men parallelni o'zim ustimga oilam shunaqa ajralganimdan keyin psixologiya bilan birgalikda rivojlana boshladim-da, o'zimga investitsiya kiritavurdim. Seminar desa seminar, boshqa desa boshqa boravurdim. I parallelni mana shu narsalarni harakat qildim to'g'irlashga. Dadam rahmatli ishonmaysizlar menga. Men har safar dada $200 menga berib turing. Men shunaqa magazin ochmoqchiman, klientlar bilan ishlamoqchiman. O'sha bo'yicha men oilamda yetishmovchilikni ayta olmaganman-da, dada. Men shu oilamda yo'q, bozorlig'im yo'q deya olmaganman-da. Shunda ular ham buni ham o'ylamasin. O'zi tak navki notanchlik. Buni ham o'ylamasin deb berib turing desam, "Sen men o'zingni tugul, meni ham bankrot qilasan" degan narsa bo'lganda, ishonmasdilar. Lekin shu bitta narsaga erishdim, shu dunyodan o'tishlardan oldin, juda ham yosh dunyodan o'tdilar, dunyodan o'tishlardan oldin qizing zo'r eplab ketadi. Ishonaman men qizingni deb aytib ketgan ekanlar-da ayimga. Men ko'rsatib bera oldim qanchadir miqdorini, lekin eng pik darajasi hozirgi vaqtda, xudoga shukr, onam borlar, onam ko'ryaptilar, behisob shukr, lekin shunaqa atnashaniyam unaqa yaxshi bo'lmagan, lekin mana hozirgi kunda tushunib yetdimki, dadam men uchun qiyin bo'lmasin degan. Farzandini o'ylaydi-ku baribir. Ayol boshi bilan nima qiladi, yurib aqdan baqqa deganlar. Birinchi studiyani ochganimni eslayman-da, Katta Qo'rg'onda birinchi tirnoq studiyasi edi-da, tirnoq kipri studiyasi. Salondan chiqib ketib ishlash juda qiyin-da. Salon bo'lsa, har xil odam keladi-ku. Sizni ko'radi, voy tirnoq qiladimi, kipri qiladimi, ras o'tiradi. Lekin siz alohida ochsangiz, bu juda katta qo'rquv. Eng katta riskim shu bo'lgan. Qarasam, salonda menga to'g'ri kelmayapti. O'zim alohida ochay deganman. Birinchi studiyani ochganimda yo'llar buzuq edi-da. Shahar kichkina 10 minutda yetib olayotgan joyimizga biz gazeta 40 minutda yetib borgan biz izatovoshda yo'l buzuqligicha. Shunday borganman, Allohim shunday to'g'rilagan o'sha boyaki ochishimdan bir kun oldin ayam bilan dadam abagrivatel etib berishlar kerak bo'lganda. Shunday borgan biz, men xursand ichimga, men shunday duo qilarlar, men hozir ana duolarni olaman, Xudoyim menga qanaqa sharoit yarat berding-a deb shunday kelganman, shunday kelganlarda aytganlarki, bering dunyoni bir chekkasi bo'layotibdi. Yo'llaringni qara. Bu yo'ldan kelaman deguncha umuman kelmay qo'ya qolasan, arendani ham qoplolmaysan deganlarda. Xudo rahmat. Juda xafa bo'lganman o'sha vaqtida. Lekin o'sha narsa ham sizda, o'sha mana shu narsa ham sizda qanaqadir ta'sir ko'rsatganda, yo'q, men isbotlayman hali. Hali ko'rasiz, men qilib ketaman. Hech qachon arenda borasida problema bo'lmagan, ana shu uchun ham. Har doim birinchi bo'lib arendam qilib to'lab beraman, keyin ishlayveraman. Shunaqa. Daj masalliqdan oldin arendani to'lab qo'yayotgan odatim bo'lgan. Yaxshi, yaxshi kechdi. Bu dadangizni investitsiyasida sizga. Dadam menga shu narsani saboq tashib ketganlar. O'zi erga yordam beradimi o'zi? Farzandlarga? Yo'q. Yordam bermaydi? Yo'q. Alimentga ham bermaganman, qizig'i, bermayman ham. Alimentga ham bermagansiz, bermaysiz. Chunki uncha kuchli bo'lish kerak. Chunki nimaga kerak? Erkak kishi o'zi xohlagan vaqtida, imkoniyati bor vaqtida o'zi yordam beraveradi. Masalan, farzandiku, nima qilaman, imkoniyati masalan, hozirda unaqa keng imkoniyat bo'lmasa, siz alimentga tiqib qo'ydingiz, boyak odam bilan olishib, Alloh beradi farzandlarimni, rizqini behisob shukr o'zimga beradi, harakat qilsam. Ey, harakat qilaman maksimalni. 24 soat bo'lsa, 24 soat ishlayman. 3ta tochkada masalan kelgan vaqtimda 3ta tochkada ishlaganman. Bir kunning ichida. Men hozir tasavvur qila olmayman, qanaqa kuch bo'lgan o'sha vaqtida. O'sha birinchi ochgan tochkangizda necha pul topgansiz? 1 million. 1 million. O'sha payt normal edi. Vaqtda faqat tirnoq, kipri. O'sha vaqtda normal edi, lekin baribir ham yetmasdi-da. Yetmardi.
keyinchalik kengaytirib o'rganmanda. Nima qo'shsam bo'ladi, qanday qilsam bo'ladi. Menda unaqa bo'yaki, o'tir, men qachondir klient kelarda degan narsa yo'qda. O'rganib chiqib o'rganman mana bepul instrumentlar, internetga ko'p-ku masalan. Qanday rivojlantirsa bo'ladi? O'yinlar o'ynatganman, Telegramlar guruhi ochganman. Hamma yo'lga nima deydi? Qanaqangi qoqilish kerak bo'lsa, qoqilib kirib, give deysizmi? Hammasiga qatnashib ko'rganmanda. Faqat stabilnost bo'lmagan. Inakda mana bo'lib qoladi-ku. Do'stlar, Instagramni qo'yib qo'yaman. Kiringlar, albatta obuna bo'linglar. Ayniqsa beauty sferasida nimandir o'rganmoqchi bo'lsangiz, xos sizdan nima o'rgansa bo'ladi. Hozir mendan kosmetologiya, permanentni makiyaj. Kosmetologiya deganda nima kiradi? Kosmetologiya deganda estetik emas, men asosiy inyeksionniyni o'rgataman. Ya'ni faqat ukol qilinadi-da yuz bilan. Shuni o'rgansa bo'ladi. Mana lav, konturni plastika. Masalan, bizda uvlechenie gub deganda faqat mana shunaqa pilmaylar anaq qilinadi. Unaqa emas, tabiiylikdan chiqmagan holatda o'sha. Mana bo'ladiki, kimdirlar lavi, masalan, yillar davomida qanaqadir qiyishiq yoki bo'lmasa qanaqadir nima miqdorda yetmaydi. Ana shular bilanmi murakkab nimalar bilan ishlaymanda, shu mana ana shu nedostatik deb ayol kishi qiynalyaptimi? O'zida boyaki samotsenkasi tushib ketganmi? Ana shuni ko'tarib beramanda. Shu o'ziga ishonch bo'lsin. Bu jiddi ham, bu shunaqa mazza beradi, bilasizmi? Boyaki ayol o'ziga qarab o'zi to'ymaydi-da. Shunaqa. I undan tashqari permanentli makiyaj. Jiddi ham hozirgi kunda shunaqa ekspert trenerman. Polni o'rganib chiqdim. Yaqinda xudo xohlasa bitta kompaniya ambassadori bo'laman, inshaalloh, i o'zimni производствомni kelajakda yaratmoqchiman, чтобы mani o'quvchilarim ham, i men o'zim ham o'zimni производствомni ishlashimizdir. Permanentni nima dedingiz? Permanentni makiyaj. Permanentni. Ha, qosh chizish. Ha, qosh chizish. Ilgarilar rastushovka, tatuaj deyiladi. Aha, hozir shunaqa deyiladi. Hozirgi kunda nima? Buni ham o'rgansa bo'ladi sizdan. Albatta, buni mukammal darajada o'rgansa bo'ladi. Не так как мне. Men даже onlayn darslarim ham bor. Onlayn darslarimga более подробно ko'p narsa. Ko'p ma'lumot olsa bo'ladi. Chem offlaynga qirgadir borgandan ko'ra men offlayn onlayn darslarimda ma'lumot juda ham ko'p. Yaqin 10 yillik ichida hali O'zbekistonga bu bilimlar bormaydi. Men buni to'g'ri bilaman. Da? Shunaqa. Chunki mirovoy uravindagi permanentli makiyaj legendasidan hozirgi kunda bilim olyapman. Ha, o'zingiz hozir o'qiyapsiz yana. Hozirgi kunda ham o'qiyapman. Tushunarli. Qoshdan tashqari yana nima? Kiprikda o'rgansalar bo'ladi. Kiprikda juda ham shunaqangi, hamma qo'rqadi ayollarda nima borda? Bitta-bittalab ikkiladi, men qila olamanmi, ipla olamanmi? Men shunaqangi sistema, texnikam borki, 5 kunda master bo'lib chiqadi. Как положено master bo'lib ishlab ketishlar mumkin. 5 kunda o'rganadi. 5 kunda ichida. Bir oylab sudralib yurish shart emas. Shunaqa. Tirnoqda ham o'rgataydim, lekin o'sha hozirda o'zim tirnoqdan chiqayotganligim uchun o'sha tirnoqni olib tashadim. Ha, tushunarli. Atak bilasiz uni ham. Uni men bu tirnoq bo'yicha men вообще spetsman deng. Professional. Shundan boshlagansiz-da? Albatta, eng birinchi nonimni shundan topganman axir. Yaxshi. Hozir ta'lim haqida gapirsak, siz o'rgatasiz odamlarga, o'zingizni, kasbingizni buni tushuntirasiz. Sizning oldingizga kelgan odam qancha vaqt o'rganadi? Qancha vaqt o'rganadi? Necha pul topadi? Ishni qayerdan topadi? Mana shu savollarga qanday javob bera olasiz? Juda ham zo'r. Eng birinchi o'rinda, masalan, meni olimga kelgunga qadar 1 haftalik, 2 haftalik onlayn podgotovkam bor. Men onlayn snimat qilingan uroklarim bor. Как бы nazariydi, ular o'zlarini mana shu musofirchilikda ham ish bilan parallelni olib borish, o'sha ishdan nima deydi, ishdan chiqib alohida bilimga bir oy yurishi shart emas-da menga hech kim. Musofirchilik bilan to'g'rilaganman, shtobi oson bo'lsa. Parallelni ishlab turib, bo'sh vaqtlarda men onlayn kurslarimni 2 hafta davomida o'rganadilar, mana shu sferaga kiradilar-da. Ikki ma'lumga 5 kun, 1 hafta 10 kun, maksimum 10 kunda keladilar, amaliy bo'ladi, guruhga yig'iladi. Guruhga yig'ilgandan keyin birinchi teoriyani o'rganib chiqadi. Birinchi teoriyani. Keyin amaliy bo'ladi. Ha, keyin amaliyda modellanma predostavit qilaman, hammasiga qancha-qanchadaligi murojaat qilsalar tushuntiraman. Hamma modellarni beraman. Ulardan hech narsa kerak emas. Barcha masalliq deysizmi, hammasini i mana olimda faqat amaliy ishlaydilar. Sizdan instrument, model, mana shu ketadigan hamma narsa o'rgatish, hammasi narsa sizdan. Shunaqa. Onlaynda o'rganib chiqib, keyin kelib 5 kundan 10 kungacha
oldu izde polnisi o'rganib chiqadi. Polnisi o'rganib chiqadilar. Professional bo'lib o'rganib chiqadilar. 5-10 kunda professional bo'lish mumkinmi? Albatta, chunki men nima uchun yo'q? Bu men juda ham ko'plab keyslarim bor. 1 hafta onlayn 12 yil davomida ofitsiantlik qilgan, yaqinda chiqardim. Ofitsiantlik qilganlar, masalan, 1 hafta Peterdan? Ha, Peterda. 1 hafta onlayn shunaqangi atmosferada yashaganlar-da, masalan, endi shunaqang. Bir haftadan keyin professional master bo'lib chiqdilar. I ishlashni boshladilar, uje studiyasini nima qilib, uje ishlashni boshladi. Menda bunaqa keyslar juda ham ko'p. Shunaqa o'quvchilaringiz bor-da? Albatta. Yillar davomida ishlab yurgan masterlarda meni qizlarimni, meni shogirdlarimni ishi 100% zo'r. Shunaqa o'quvchilaringizdan video nima olsak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Ha? Siz borchingiz kechgan qolgan ekanmi? Faqat ketaman degan istagan boshqacha. Ya, anaqa bo'lmaydi. Aslan ishlaydi ekan. Ishga o'zi qo'yibman. Nasib bo'lsa boshlab, gaz bo'lsa chiqamizmi? Chiqamizmi, o'rganamiz. Chiqamiz. Qo'lim qaydaydi. Ardan chiqasanmi deng? O'lib qolaydi. Abishadan keyin kelaman-ku. Men har doim sizlarga hech qachon anaqa qilmayman. Har doim qo'llab-quvvatlab, nimada har bir o'quvchimni o'zim barcha narsani tasavvur qilaman-da, men barchani olasiz, yurganlaysiz, unga gapirishni o'rgatasiz, yurishni o'rgatasiz, keyin yurgandan keyin o'rdan turgandan keyin shu qo'lni qo'yib yorsangiz, u baribir katta hayot ko'rgan olmaydi-ku, o'shanday deb hisoblayman. To'g'ri katta hayotga o'rganib, ana shu beauty sferani oqimida, kak mana shunday oqim bo'yicha suzib ketmaguncha men yoniga bo'laman. Hech qachon u meni bo'ldi, sertifikat berdi, surdi degan narsa yo'q. Ishonsangiz, lasin emas, mana xuddi sizdek, mana qarang-da, taqdirga o'xshash bo'ladi-da, tortamiz biz o'zimizga o'xshaganlar. Mana balamni ayamning massajiga olib borib, payshanbadan kelib, ayamga berib massajdan keyin kelib o'rganganman-da, shunchalik darajada shunaqa vaqtda bo'lgan. Siz ham qarang, faqat tashab qo'ymang. Tashasiz ham bo'ladi. Bu yerda tashlayman, mana siz bu safar kelsangiz, yana chiqib narsalar ko'p narsalar o'tkazdi. O'zingizga har qanday pul yig'ib olgan. Bitta narsa aytdim. Qoshiq bo'lganamiz dedilar. Ana shu qosh o'rganishga keginimcha o'zlari sifirlariz ishlar, hech kim eridan, ayasidan, dadasidan olish yo'q. O'zlari ishlagan pulga o'shaga o'rgataman dedim. Nasib xudo xolasa ishlagan keyin albatta chiqamiz. Endi eng muhimi o'qishdi, o'rgandi, hammasi zo'r. Qayerda ishlaydi ular? Ish umuman ham problema emas. Именно mana shu qayerga ishlaydi, klientni qayerdan topadi degan narsani o'rganish uchun ham eng oxirgi kursimga to'lov qildim, yura YouTube. Umuman pul ahamiyati yo'q. U направленияni mana o'zim beraman. Asosiysi yuraydan xohlab kelsinlar, men 99.9% bilimimni beraman. O'rgansinlar-da, o'zlarini ustiga ishlaykon tayyor bo'lib kelsinlar, ish umuman problema emas. Yo'nalish. Uyda o'tirib ishlayman desalar, uyda yo'nalishini o'rgataman. O'zim juda ham ko'p qoqqanlar. Xoch salonda klientlarim bo'lsa ham bo'ladi, nima sezonli bo'ladi. Menga sezon degan narsa yo'qda. Men hech qachon bu narsaga e'tibor bermayman. Nimaga? Sababi umuman uli sezon bo'lgan taqdirda ham qanday klient topishni bilaman. Bilasiz. Xoch uyga o'tirib ishlayman. Uyga sharoit qilib bitta xonani xo'jayinim qilib beradilar desinlar, men uyga qanday qilib klient topishni o'rgataman. Programmalar bor, qanday qilib o'zini yuzini ko'rsatmasdan turib ham kerak bo'lsa, o'zini prodvigatsiya qilayotgan yo'llari bor. Shular ham polnisi o'rgatiladi, faqat tarif bilan o'qishlarim. Uy ish sohasida ham qayerga qanday ishlashlari mumkin. O'zim mana shu borasiga aytib o'tsam bo'ladimi? O'zim mana shu Sankt-Peterburgga o'qib chiqqandan keyin salonga ishga kirganman, o'sha vaqtda 1200 rubl edi. Hamma topaydi-da, endi mana salatga ishlaganlar, magazinga ishlaganlar, ammo 500 rubl uchun o'tirganman. O'tirganman-da, prosta na klientni topolganman, boyaki uli tochkalarga tushib qolganman-da. Bezplatno ham o'tirganman, lekin aniqda hatto farzandim bor edi bitta. O'sha uchun men ana shu narsalarni o'rganib chiqdim. Tinimsiz o'qiyapman, mana shu menna o'qishni bitirib chiqib, shtobi zo'r umuman qo'rqmasin-da. И ishlarni ham o'zim направление qilib, birgalikda topib, kerak bo'lsa o'zim model bo'lib beraman, shtobi qo'rquv nima bo'lsin boyaki. Bivayt Ruslan olib borsangiz, masalan, model kimnidir olib kelanlar, kerak bo'lsa o'zbekchasiga tushuntirib bo'lsa ham, model bo'lib beraman. Bo'ldim ham, shunaqa vaziyatlar juda ham ko'p bo'ldi. O'zim borib, nimani xato qilyapti, qayerda nima bo'lyapti, to'g'rilab, ularni shunday qilib ishga kirgizib yuborayotgan variantlari ham bo'ldi. Demak, ish bilan ham yordam beraverasiz-da? Albatta. Polni ishga kirib ketishiga. 100% ishga kirib ketib, to o'sha qo'l o'rgangancha hamma masalan, obratniy svaz bor-da. Bilasizmi nima narsa? Men bo'ldi 200 minglik kurslarni ham sotib oldim-da, 200 ming rubllik kurslarni sotib oldim, lekin menga obratniy svaz yo'q. Bu juda ham muhim. Meni obucheniyalarimning eng kachisini joyi ham nimada? Обратно связ бор. Хоч бир йилдан кейин айтсин, апа, мана шунақа нарса повышение чиқибди, мана шунақа яңилик чиқибди, нима айди бу десин, мен ундан пул талаб қилмайман ҳеч қачон. Менга айтсин, Россиядан шуна жўнат, ширдан туриб, мен масалан жўнатаман Ўзбекистондаги ўқувчиларимга. Шунақа. Неч пул топади? Мен ўқувчиларимми? Ҳа. Яъни ўқиб чиқди,
Келин бир орто ишке кирди. Неч пул пул топады? Россияга. А. Ну сам Петербургда алады. Бошланиши 80 миңна топа. Ойга. Бошланиши ойга. Жойга карап, яхшы жойга түшүшүгө карап. Масалан, агар оша кулымны куйормаса, бывает же, мана кимдир урганадыда кетип барады, канакадыр бир нималар. Ошанака нерселер болмаса, чотки жой таңлайбыз. Масалан, чтобы даже за выход кетулекөлле бо. Масалан, агар перманентный макияж урганып чыксалар, за выход 4500 рубльдан берет. За выход просто барып отырып келеді. За выход ке 4500 рубль берген салон hiç качан клиентсиз болмайды. Чүнки предприниматель hiç качан өзіге зарарыга ишлемейді. Шунага. Значит, унда клиент бо, значит, унда клиентский база бо, өзіге уверенный. У 4500-ні стабильно вообще зиёт топа. Күніге. Шунага. Значит, 150-200 000 ам топшы бу реалнады? 150-200 000 у перманентный макияжда косметологияда просто осан. Осон. Жүддейм осон ойге. Ойге керек болса, выходнойлар билан, определённый мен 3 саат, күнүдө 3 саат, 4 саат ишлеп келип, 120 мен 150 мен осон топуш жүддейм. Бу жакшы да, чем, мына сам посудомойка, конечно, конечно. Сиз айткандай спортзалды уборка кылып жүрүштөн көрө. Мен ошо спортзалды уборка кылып, азыркы күндө худ ошо спортзалга мен бараман. Өзүм абонемент алганма 58 миллион. Тренировка кылышка барасыз. Тренировка кылышка барам. Бу биласың канака фахр. Качаладырсаң, ана швабраны олип, хамма бояги бойлага хавас кылып жүргенсен, өзүңнү достойный деп хис кылмагансан, лекин сен шунакаң даражага жеттиң, сен токтомадың. Хотя балла үчүн башланып, лекин мен шунакаң даражага жеттиң, сен ошо спорт залга сен шугулланыпсан. Чин яна тренер алып, тренерди саат 2.5 рубль. Зурка. Молодец. Мастава. Зур. Энди караңда, мана хоз көпчүлүктө реально коркуу бар да. Масалан, реально кимдир канакаңдыр ишлерди иштеяпты, лекин өз жоктурмаган ишти иштеяпты. А, мисал. Хохлайды мана шу көз менен, кош менен, киприк менен, ётурнок менен шугланышты. Баарыбыр коркуу бар да. Мен хоз барама, окуйма, өргөнөмө, ки канака кылып иштейм, русчаны билмейм, жок башка нерсе, көп коркуулар бар. Маш қорқуды қанақ бен еңгі шақыды қапыр берсе? Бұл қорқуды ман олым кегелерден кейін бұл қорқуға чек ешейді таке қолдырып келер ұша қорқуды. Чүнке машынаға дұқ беремен кей, шонама өзімге де, ең қорқақ бұл кеген шағыртым неем, шыншалы дәреже кеш абардым, бітті кейсім ба да, шын айты өтейм? Айты, шунакаң коркок келинче уни полный хужайин обеспечить кылады, у пул топиш хакыда, пул кандай топиш хакыда унга анау юк да. Просто хужайин сизди сиз билан болгон интервьюдан көрүп, келип, оп келип, ташап кетип, ана кылсаң урган деп, ташап кеттилер и шунака кыйналдым шу окуучум билан ургаткенче да, баары бирге мана бизде определённый күн бар-ку. Масалан, мен өзүмгө вада бергенмин, шуну ургатышым керек. Ин кыйналган окуучум шу болсо эми, лекин эң зор результаты шу болду да. Демеге? Шинчалык даражада болду. Биз мана обучение утамыз-ка, обучение утуп турабыз, у келади-ку. Мана окушка келейкен вактыгача 4-нчи этажга чыкканча паста пятерчкалар ба өзүбүз өзбөйлөр иштейди. Ана шуларны кошларын терип пул иштеп, мен уже алымга чыкканча пул иштеп чыгады. Бу просто вообще зур нерсе да. И мана бывает мамашала, нима үчүн мен айтамын? Хоп, ириз обеспечить кылсам, сиз өзүңүз канакадыр бир 2-3 саат иштесеңиз хам урганы. Себеби мана шунчалык даражада ургаттымки, юналышты, чтобы кул ургансын. Кош теришти урганылып, мен айттым, сиз детский площадкага чыгасыз фарзандыларыңыз менен, ха? Агда отуруп, лишний гыйбат кылмаң, лишний кимнидир абсурдизация кылмаңды, тавсия кылайын. Келесиз де мен сиз кошуңуз биттигине терип көрсөтөйм, мен кулумду үргөтөйм, бесплатный плюс керек эмес. Бир мата бесплатный кылды, экинчи мартасыга уже башланды. 200 рубль, 300 рубль. Карапсызки, улар уже клиент болуп калды. А, сексеки уже клиент, клиентский базасын шуна деп атты. Багда фарзандылар эми ойнаурды, а багда бу киши коштерди. Коштердилер. Бунакан юнош факат менде бар да. Жакшы, эми сиз шу нерселерге полный адаптация кылгансыз да, шунчай. Хаммасыдан өткөнмүн да. Ошо боя клиент жок да, мен мием ошо ойлоурады. Нима кылсак болот азыр? Нима үчүн клиент жок? Клиент жок деген нерсе жок да. Клиент сахасы, клиент жүдөйм көп. Клиентти, мисалы, бизде нафас, кандай хава көп. Пул, клиент ана шундай көп. Факат мына бурун ачыш керек, тамам. Нафас алсаң, хава келе. Ошоңи ушкап, клиентам жүдөйм көп. Ошо үчүн ар кыл инструмент колдоп көрөмүн да, бипул инструмент, пулдуу инструмент, чтобы бояки утурмаш керек. Мен бир күнүм
Agar bo'sh qolsa, ertasi kun lekin vobshe uni tasavvur qilolmaysman harakatimni-da. Yaxshi. Bu uncha harakat nima uchun? Qayerga qarab ketyapsiz? Inshaalloh shu aytganimni dadamga yaxshi hayot ko'rsata olmadim. Bitta mashina olib beraman deb o'sha Nexia'ni olib beraman-da. Niyat Nexia bo'lgan. Onam meni shunchalik darajada qo'llaganlar yoshlikdan. Daje o'sha tillolarimni sotib, farzandlarimni o'zimni kasal bo'lsam qaratib, kashala olib berib, mashina qilib, juda ham haligacha qo'llab kelaladi. 3 ta farzandni, men juda injiq farzandlarim. Ularni qaratish o'z bo'lmaydi, men o'zim qara olmaymanda. O'shacha men onamning eng birinchi hozir eng katta qo'ygan maqsadim onamga chiroyli uy olib berib, juda ham osqonliqda xohlasa, o'shani chiroyli uyga ayam yashasalar. 3 ta farzandim shunchalik darajada o'ssinki, meni farzandlarim inshaalloh 9 sinfni bitirguncha o'zini biznesi bo'ladi. Ha, farqi yo'q. Xohlaganiga qo'yaman. Nimani xohlasa, men qiziqtirmay aktrisalik nimadir, o'zini mana o'zini ichidan kelgan narsaga o'sha professional bo'lsin-da 9 sinfni bitirguncha biznesi bo'ladi. Yordam beraman. Pul topayotgan darajagacha bo'ladi. Shu bu ayol kishi bo'lsa ham, qiz bola bo'lsa ham, o'g'il bola bo'lsa ham, mana uylanayotgan vaqt bo'ladi-ku, ayasi hamma narsani qilib beradi. Eras xotinni ol, inini boqish kerak. Qanday boqishni bilmaydi. Anaqa narsa bo'lmaydi mana farzandimda, inshaalloh. Niyatim shu. I o'zimni ham chiroyli yaxshi hayot, men ko'nmayman. Masalan, mana oddiy hayotga-da, chunki bilaman, nimaga sposobnostsiz borligini bilsangiz, tinmaysiz-ku. Prosta o'zgina shu finansiy tarafdanman qiynalganman har doim shu vaqtgacha. Chunki qarzlar bo'lgan, protsentlar, kreditlar, chunki men hammasidan o'tganman-da. Qarzlaringiz bormi hozir? Yo'q, hozirgi kunda behisob shukr, alhamdulillah, hamma qarzlarimni uzib, faqat pul ustaman hozir. Zo'r, zo'r. 1.5 yil ichida, qizim. Zo'r. Ma'lum. Shunaqa. Maqsad shu. Inshaalloh Xudo xohlasa, mana shunaqangi menga o'shqagan eng oliy missiyamni aytayotgan bo'lsa, bu oila tarafdan bo'ladigan bo'lsa, bu jamiyatda. Men shu narsani tushundimki, Alloh meni yer yuziga bekorga tushirmaganligini. Yoshligimdan bo'laydi-da, men chiqaman televizorlarga, men tarix zaroraqlarida qolaman, aloch bo'lib o'qiganman-da. Deysimda keyin o'zim uchun aytasam, sen nima bilan tarix zaroraqlarida qolasan, qachon kisan, hech nima bilmaysan. Yoshligimdagi maktabdagi analarim bo'lgan. O'sha tarix zarvaraqlarida yozilishim, meni missiyam mana shunaqangi insonlar, oilasidan ajrashgan, masalan, farzandi bilan qolib ketadi, qayerga borishni bilmaydi-da. U masalan shu vaqtgacha turmush o'rtog'i boqadi. Bo'ladi-ku, u ayol keyin nima qilsin? Qayerga borsin? Yana yo'lga kirib ketadi-da. Juda ko'pchilik bor shunaqa, men bilgan, eshitgan, juda ko'pchilik yomon yo'l kirib ketadi. Qaysidan nima qilishini bilmay. Shunaqalarni, masalan, shunaqa ayollardan intervyu olganlarida inni boli rashirinni qaray boshladim-da dunyoga. Shunaqa ayollardan intervyu olganlarda nima bo'lishni qilinsa, balan boqish uchun deydi-da. Vot bahona qilmasin, balan boqish uchun shu narsaga ketdim. Asan kasb o'rgan, bu kasb seni o'lguningcha boqadi. Ne to'lka seni, qo'shib balalaringni, oilangni, hammani. Masalan, ana shunaqangi insonlarga o'rgatish, otasiz qoladi qizlar. Masalan, ayollar Rossiyaga ketyapti, farzand bag'da qolib ketadi-da, masalan. Mana shunaqangi qizlarni men 7-sinf, 6-sinfdan kerak bo'lsa olib o'qitib, men o'sha shunaqangi master qilib chiqaraman, shtob ertaga o'ziga uverenniy pul topayotgan qiz bo'lsin. Masalan, hozirgi kunda erkaklarga menimcha yoqmaydi, o'ziga uverenniy bo'lmagan bechorashka qiz, to'g'rimi? Yana to'g'rimi? To'g'ri. Smotra qaysi tarafdan deydi? Men emas, deydi. Smotra qaysi tarafdan? Ya, lekin realni baribir ham jabr deydi, hech kim yoqmaydi. Hozir umuman dunyoning pozitsiyasi o'zgargandi. Masalan. Endi menda qanaqa ayol kishi uyda o'tirib, farzandlar bilan shug'ullansa, ularni tarbiyasi bilan menda shunday deb o'ylayman-da. Ha, endi baribir o'sha, masalan, siz kerakli darajada yetib chiqqansiz, cho'qqidadasiz, o'zi tepaga chiqib bo'lgansiz. Lekin chiqqinizcha ham intervyuni ko'rdim-yo, qachon gaplash, nimadami? Men bilan birga ishlaganmiz. Birga ishlaganmiz. Birga ishlaganmiz. 100%, 100%. Ana shunday. Biz birga ishlaganmiz, birga ikkovimiz nima birinchi farzanddan keyin dekretga chiqdi, haligacha dekretda-da. Ha, bu juda ham zo'r. Xuddi o'shanday mana birga ishlash davri bo'ladi-da. Yosh qizlar erga tiyadi, masalan, hozirda Rossiyaga kelyapti. Turmush qurilyapti-da, Rossiyaga kelyapti, 12 soatlab mana yerga xotini ishlaydi, 12 soat eri ishlaydi, na vaqtnoy bo, na ular bechora shur bir-birini ko'radi, na bir-biriga o'rganadi, na bir ayol kishi unga vaqt ajratadi. U keladi, 12 soat ishlaydi, boshidan ashalstvo boshida kamera bo, u qanaqa energiya qoladi?
ایرگه آقای تایر لبیرش کن قدر نمادر ل رمانتیک تام نمادر ل که عموما ها میخر بیرش ایوه میخر دو باید که عموما نم فینانسی پاتالوگ بار اشکس باش لید باش لغم نیا من کورم میدیده زور پاور بگس کلاید مثلا زور ابر ک ابرش سبولش تخو خلاید مثلا بربر خم میم حرکت قلاد که استریمیت سقلاد گه پیش مسلی که لیکن اگر منقعی مثلا اورگان بچکم بوسه من تسرقی اول ایرگتیگین چه مثلا من ابوچینم ده اوت ده پول نی قرقولانه اوت ده هم ماس زور اوزگی ورنی یخش نم این ویم اطاعت لی بول بدیگان ما اولانه تربیل می‌و ایرکیره ماستم ایرمگه کیره اونا کنار سم است نبرد برگلیکت مثلا اوش خوچاین بلن برگه پارالل نال باش که روسیه کیلم اوزبیکستانی مثلا اویگی اوت در بوسیم کاش درسیم پلش لید ایول کشی نماسیم کلینگ دین هم ماستن پچه استیم گپ لاستیک ده اورگت هستیز زور ماستر لب ولاده زور چکاده لیکن سیز اورگت یابسیز özگی özیز کانکورنت ساز دوات کلی یابسیز هم ازبکستان ده هم روسیه ده بلاستیز که کانکورنت که من اگه نرسه دم من دخور کشیوک عموما نمیگه بلاست من نرسه مقصد خویدس سیز خانقدر جایی قرب کیتی یابسیز هم قیست روش مقصد از کیتی یابسیز این اولو الله که شانش کریکن الله که سویانش کریکن ای اوزگی سویانش کریکن اوش اچون من قرقمیم اشتو من رزقم نه بلا اولیب کیتی هده من رزقم نه من اشتا فرزندم نه رزقم نه چیز من بیر یابدم ای اوش اله کیل هده ای من انرگیم کیگن کلند اونگه تغر کیمید اونگه تغر کیگن کلند منگه تغر کیمید برنم نه تغییر بوسه یم کی ربسه نیسته شاگرد چهارگیم برنم نه تغییر بوسه ما قرقم میم. داره ما شیرگی رسه کی گن نه کی شاگرد لارم چکر ولیم ولیم یه. اوزبیکستان ده چکار وارگیم شاگرد لارم ولیم یه چکردم کلیله شلیله ما نشیرگی شلیله بیرد جدیم باله امکانیت ل کتت بیراد ل من اونو کجیان قویادم اونو کجیان قویا قله ده چکر ولیم لیکن وی توگی اوش شاگرد لارم چون چهل درجه خسته کچه بکیتی کنده انسان خامم برخال بومی کن. من اشتن خیدت وارگونگ چه بارده ده کیره بسه لیکن من خردم چس نشل گنم چون من هیچ قچن نمه دیده اوزم نه یولم نه قاقل میمه ای مثلا اشتس قاگن تقدر دیم من لبه جوده اشکه جولش بیده من شناقه اوش چون قرق میمه من نبرات من چقرم آلوم گه نبرات خاضر دیم من مثلا اوزم نه آلوم گه پول نکلینت لرمو ترنقه من ترنقدن چقدر لگم چون شناقه ایلون بردم اینستاگرامیه من یه بتا قس کیره من آلوم گه کیسن من آلم ده ترنق کلینت لرم نشونه اوت قزای ای نشون من کلینت لرم لشکر من ترنق می چون که ما وقتم اوجی یو ای به تخص کیله لب تا به کیله لب اوریادم خود من بلن اشلی عبدله جدیه من ندار له نمیده اشلی گله بکلاش که زود دام اشلی گله ایو لردن سود کیت که اوج پچ کلانه شمال لد کله سغلق یو فرزند لر بلن عیلاس بلن شیرگه ایر لر کل لب مثلا آلب کیله از لره کرب جایده مثلا کوید لده من من بیتک کنکورت برنم نه است ده. اوزم چکارگم؟ قرق میمیم من بنرسده. من رزقم من یکی لاد. کانچالی درجه ده مثلا آن شو ما علم یه اشلی ابت. پرفسنال درجه ده اورگم ماستن بلم نمیم یاشم میمی یش کجا؟ اونجا تو قرقی گن کلنت من یه تو قرقی من یه تو قرقی گن کلنت اونجا تو قرقی می مثلا. اوش چون نبرد من کلنت لارم بیرم. اوزبیکستانی شگر چکارسم؟ اینستاگرام می پالنی رکلام قلمم. اتمیت که قلمم باریله مثلا. حاضر ده اوزبیکستان که تا قرآن ده اوزم استودیم با اوزم برندم استوده سینیورینا لازی سینیورینا لازی شنقا اشلی یابدیم اشلی یابدی سینگلم نه چکار گم من جدیم زور درآمد کرده یابدی کنگه 500 مین 200 مین اندم اشلید آنها 100% اشلید مثلا سینگلم هم کنکورنت بولش کرده مانی یو کنکورنت بول آلمید شو سفر باره نیچ بول تاپ گیم ایتم استودیوم. شو سفر 5-6 ایدن کیم استودیوم یه باردم. تمر لادی باشکه چقلب. ای 3 هفته آن چیکی برکندم آلب بنده. شن استم. شن چهل کلینت لرم شن چکچلی. شلمانی شن. سس کیگانیز که هاماز اولش کلات. چیزی اینستاگرام کورب لمانی کتب. 5000 دلار 3 هفته دش لبم. مال دیز. زور هم دم آلم هم فرزند لرم بلن برگه بولم ایم زامنگه جوناتم بزه اوزم زم بارده زامنگه کرده مازده قلب هم اشلده فرزند لرم بلن هم اشلب کین چلی منو 3 ایلی نمانه قلب کلیم داشته با 3 اویگه جونات میکالی درجه دک پل خلق قلب کلیم موشه مالا دیست دیست لره یو باش قصه یو شنقه زور زور تلش لره چون کلین اوزی منو قزقان
Bonuslar juda ham ko'p menda. Ha? Bonuslar juda ham ko'p. Masalan? Masalan, narashenniy resnitsga o'qishga kelganlarga depilyatsiya kursi bepul. Bepulni o'rgataman. Kurs ochiladi. Kursda, masalan, ikkita master bo'lib chiqadi. Ikkita sohadagi master bo'ladi. Birinchidan bittaga to'laydilar. И бу чунки ойма-ой келиконавда. А, масалан, перманентный макияж косметологияга кисала, ламинация ресницда ўргатаман. Бу бонус сифатида. Бонус сифатида. А косметологияга келган ўқувчимга эса нарашенни ресницда ўргатаман. Нима учун? Чунки биринчи бўлиб катта нани ўрганадики, уни инъекция қилиш, укол қилиш ўрганган, бувайт биттада клиент келади-да, катта сумма ишлайди. Унга сабр бўлмайди-да кўпчилик. Ташлаб кетмасин дейман-да. Ўша учун нарашенни ресницда ўргатаман. Шунчалик профессионал мастерлигидан битта келган клиент обязательно қолади, ўзи билан 10 та клиент топ келади. Шунақанги система маникида. Чунки прям ҳамма маза қилади ман иккан киприкладан. Ўша учун у ойма-ой келади. Masalan, har oy stabilni kelayotgan klient narashenniy resnitsda bor. Tirnoqni qo'shmayman, chunki uje bo'ldi, men tavsiya qilmayman-da. Yaxshi katta daromad uje mana shunda topish mumkin. Nima uchun? Mayda-chuyda qilib o'tirish kerak-da. Osha mana 38 minglik kursimni bepulni kosmetologiyaga o'rgangan kelgan qizlarga o'rgataman, shtobi osha oy-moy klient bo'lib tursin, faqat narashenniy resnits qilguncha gaplashadi, voy, lavz unaqa ekan, voy, sizga bitta vitamin chiqsa bo'lar ekan, voy, unaqa, unaqa, i parallelni ulanib ketardi. Shtobi mana bir marta keldi, xizmat ko'rsatdi, 6 oy yo'q bo'ldi klient, unaqa narsa emasdi. Har oy keladigan. Har oy kelayotgan, o'zining shunaqa yo'nalishlari bor. O'sha uchun shunaqa bonuslarim juda ham ko'p. I narxlarini ham juda ham zo'r qilganman. O'zbekistonda ham bunaqa narxga kosmetologiyaga o'qolmaydilar. Injeksionniy kosmetologiyaga. Har bitta kursda, masalan, uvlechenie gubda 80 ming rublga o'rganganman men o'zim. Hozirgi darajada professional darajada qoshda chizishim uchun meni 230 mingga yaqin pulim ketdi. O'rganish uchun. 230 ming rublga. Shunaqangi zo'r narxlar qilganmanki, dar O'zbekistonda ham bunaqangi narxda umuman ham bu kasb bilan o'rgana olmaydilar. Shtobi hech qanaqangi ana qolmasin-da, nima deydi? Aytadiki, uni problema qiladi, buni problema qiladi, qo'rquv, to narx to'g'ri kelmaydi, to hamma variantlarni qilib berganman, faqat kelib o'qish kerak, tamam? Narxnavoni qanday bilsak bo'ladi? Narxnavoni telefon qilsalar hamma narsani tushuntiraman. Telefon nomeringizni qo'yamiz. Ha, har xil tariflar bor. Do'stlar, telefon nomeri mana ekranlarda, yana pastga Telegram, Instagram, WhatsApp hammasini qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Значит, Lazzani Telegram, Instagram, WhatsApp hammasini qo'yib qo'yaman. O'rtoqlar, kelib o'qish kerak, tamam, hammasi bor. Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Nasib. Nima bo'lgan taqdirda ham omadingizni bersin. Men o'ylaymanki, sizda hammasi o'xshaydi, chunki kuchli ayolsiz. Lazza o'z ustida ishlashiga men aminman, chunki bizda ham men brand kursida o'qib chiqdingiz. Yaxshi, nima desam, o'z ustida ishlaydi. Men ishonaman sizda hammasi o'xshashiga, sizda xudo xolasa kelajagingizda hammasi zo'r bo'lib ketishiga men aminman. Chunki kuchli ayolsiz. Agar kimda ham mana shunaqangi muammolar, aytib o'tgan muammolaringiz bordir, biz ko'rib turgan insonlarda. O'tinglar, siz hamma kontaktlaringizni qo'yib qo'yaman. Instagram mana ekraningizda telefon nomeringizni ham qo'yib qo'yaman, prямой. WhatsApp, Telegram hammasini zakrepit qilib qo'yaman. Bemalol bog'lanishlar mumkin. Prosta takam telefon qilinglar. Dardlashishga dedi-ku. Erkaklardan tashqari faqat. Shunaqa, shunaqa hammamiz endi o'ylaymanki, erkaklar telefon qilishmaydi. Aynan beauty sferasiga qiziqadigan xotin-qizlar bo'lsa, bemalol telefon qilinglar, tavsiya qilaman. Chunki o'zimiz uje 3-chi marta video olyapmiz siz bilan, adashmasam. 3-chi marta video olyapmiz. Olgan 2-ta videomiz ham bor. Buni ham pastga silkalarni qo'yib qo'yaman, bemalol shu silkalar orqali kirib ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa xush kelibsiz. Bizni podpishchilarga agar gaplaringiz bo'lsa, bemalol gapirishingiz mumkin. Bilasizmi nima narsa? Mana shu intervyuimizdan men juda ham hayratlanganim, ayol kishilar ko'rib keladim degandimda, o'sha intervyularimizni ko'rib, erkak kishilar olib kelilardi ayollarini.
Men şunu soracağım bulaydım ki siz kulli yapsız mı? Vapşi gap buluşum kummazda zor kulladılar. Hamasın türmüş ortağı da kaysıdırlarız, uzlarız kur kirliyle amcam yok deydi. İrim kurdular da yür sana, obarım hani hokla isteyin ki. Uzumuzdakiler kule yaptıyken, kara uzumuzdakiler örgüt yaptıyken de. Oxur geçe kullasınlar. Uzağı tur oy birsinler. Men şu uzlarını ayollarına. Tur oyda zor master bulup, uje klientski bazıki ige bulalı. Şunu cüdeyim soracağım bulaydım türmüş ortağlardan. Qo'llab, quvvatlab yonlariga bu bersalar, men qolgan narsani to'g'irlab beraman. Shunaqa. Hammasidan ajrata olmaysizmi? Yo'q, astag'firulloh. Yo'q. Hech qachon men har doim, masalan, gitti nima bo'lsa ham, masalan, kelishmovchilik bo'lsa ham, men uni napravlyatsiya qilib boraman, chunki olliga turmush o'rtog'i bo'lmasa bu juda ham qiyin. Pulni ham o'rnini bosmaydi kerak bo'lsa. Shunchalik pul topayekaniz, ha. Kuniga shunchalik darajada pul topayekaniz, u pulni boyayki, men shaxsdagi Yaran mashaqdagi bo'shliqni to'ldirib bera olmaykan. Birinchi turmush o'rtog'im o'lgandan keyin men yerga tegmayman, men juda ham qattiq yaxshi ko'rasdim degan vaqtimda ayam aytganlarda, "Balam, seni ering quchoqlagandek, farzanding daji quchoqlasa ham ering quchoqlagandek bo'lmaydi. Erda o'rnini hech kimni qo'yib qo'yma." deysizlar degandilarda. Xuddi o'shanga o'xshab hech kimga men tavsiya qilmayman, oilasidan ajralib, oilasidan buzilib. Imenna men shu soha uchun oilamni buzib, masalan, oilam buzilib, masalan, turmush o'rtog'im rozi bo'lmasdan bo'lib, men o'zim o'sishni tanladimki, lekin men shu yo'l davomida men shuni anglab yetdimki, oila bilan, turmush o'rtog'i bilan parallelna tilini masalan tushunib, shu yo'lda o'sish ham mumkin ekan. 100% o'sish mumkin ekan. O'sha uchun men hech qachon naboratman, oilaning mustahkamligi ananisiman. Oilani o'rnini hech narsa bosmaydi. Hozir baxtlimisiz? Alhamdulillah baxtliman. O'g'il desa o'g'lini berdi, qiz desa qizini berdi, davlatni berdi. Misol uchun el oldida hurmatni berdi, behisob shukr. Inshaalloh xudo xohlasa baxtim to'liq bo'ladi degan umiddaman. Hozir bormi? Yo'q. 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 Biz vaqt yo'q o narsaga. 24 soat faqatgina ish bilan bo'lsak biz. U haqida hali umuman o'ylaganim yo'q, chunki men farzandlarimni oldidagi mas'uliyatim turibdi men. Farzandlarimni hozirda eng muhimi shu men uchun. Shunaqa. Nima bo'lgan taqdirda ham baxt tilab qolamiz. Baxtli bo'ling. Lazzani o'zingizlar eshitdinglar, ko'rdinglar. Ma'lumotlarni pastga qoldiraman. Kursda narxlar bilan ham bemalol telefon qilib bog'lansa bo'ladi siz bilan. Albatta. Kim masala ham, qo'rquv bo'lsa ham, men pul olmayman. Lekin napravlyaniya berishga, menga o'qi masala ham, mayli. Lekin o'sha uzoqda bo'lsalar ham, men napravlyaniya beraman. O'qisinlar, qisinlar, o'zlarini razvivatsiya qilib, yaxshi-yaxshi daromadlarni topsinlar. Chunki hozir og'ir mehnat bilan ana qilayotgan zamon emas, pul topayotgan zamon emas. Miyani ishlatib, sekundda millionlarni topsa bo'ladi. Sir. Shunaqa, omadingizni bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham rahmat kattakon. Rahmat. Omad sizni hech qachon tark etmasin. Rahmat. O'ylagan maqsadlaringizga yeting. Do'stlar, o'ylaymanki, ushbu videorolik sizlarga yoqdi. Agar shu formatdagi videoroliklar yoqsa, o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Mehmonlar chaqiramiz. Demak, albatta. Omad, like, kommentariy nima qilishni yaxshi bo'lasizlar. Sog' bo'ling, bazi. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat katta. Omadingiz bersin.